Assalomu alaykum. Kod o'zuvchi maxsus OP darslariga xush kelibsiz. Yana bir marta assalomu alaykumlar. Sizlarni OP darslarida ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Demak, bugun sizlar bilan Xudo xohlasa, bugun biz sizlar bilan Xudo xohlasa, mana bu narsani bajarishimiz kerak. Mana print all employee detail metodini bajarishimiz kerak. Va o'sha metod bizda ishchilarni barcha qiymatlarini konsolga chiqarish kerak ekan. Ya'ni mana bu company management klassida mana shu metodni bajarishimiz kerak va u bizda barcha ishchilarni konsolga chiqarish kerak. Demak, bizda hozir 3 xil tipdagi ishchilarimiz bor. Ya'ni bizda employee permanent employee'larimiz bor, ya'ni o'sha doimiy ishchilarimiz bor, seasonal employee, ya'ni mavsumiy ishchilarimiz bor va temporary employee, ya'ni vaqtinchalik ishchilarimiz bor. Shularni barchasi alohida array'da saqlanadi. Biz endi o'shalarni barchasini konsolga chiqarishimiz kerak. Demak, mana shu metodni o'zida oddigina qilib for deb oldinkilar permanent employee, ya'ni vaqtinchalik doimiy ishchilarni konsolga chiqara olsam employee deb mana yozib turib va mana bu yerda permanent employee array deb yozdikda buni null bo'lmasa konsolga chiqardingiz bo'ladimi? Isout deb, ya'ni employee nullga teng bo'lmasa isout employee deb yozdim. Demak, biz hozir permanent employee'larni konsolga chiqardik, ya'ni doimiy ishchilarni hammasini konsolga chiqardik. Xuddi shu tarzda seasonal employee'larimiz bor. Seasonal employee'larni ham konsolga tirsillatib chiqarib qo'yamiz. Undan keyin bizda temporary employee'larimiz bor. Ularni ham konsolga tirsillatib mana chiqarib qo'yamiz. Eng keyinlar buni biz menga borib, menda bitta chaqirib qo'yamiz. Company management print all employee detail. All employee detail deb yozdik va bismillah ishga tushursak, bizda hozir nafas olib gapiray, to'g'rimi? Bizda hozir mana bu ishchilarimiz konsolga chiqdi. Bular nimalar konsolga chiqdi? Ularning hash kodlari konsolga chiqdi. Zo'r. Ammo bizda so'ralyaptiki, shu odam o'qiydigan, shu odam tushunadigan name, surname, work, salary bir balolari konsolga chiqishi kerak. Tushundingizmi? Faqat bunaqa emas. Demak, uni qanday to'g'irlaymiz degan muammo bor. Birinchi navbatda agar xayolingizga mana bunaqa yozish kelgan bo'lsa, masalan, employee.getname deb yozish kelgan bo'lsa miyangizga, bu ham to'g'ri, lekin juda uzayib ketadi, uzun bo'lib ketadi, hammasi yozib o'tirishimiz kerak bo'ladi. Undan ko'ra biz toString metodini override qilsak bo'ladi. Hozir toStringda mana bunaqa yozib qo'yilgan ekan. Hozircha keyin shu toStringni override qilib, inheritance'da toStringni yana bir marta chiroyli qilib inherit qilishni tirsillatib o'rganib chiqamiz. Demak, birinchi navbatda mana bu joyda men generate qilaman va toString yozamiz. toString mana. Qanaqa bo'ldi? Demak, permanentda hozir faqat roomni chiqaryapti. Nima uchun? Chunki permanentda faqat room o'zgaruvchisi bor. toString bizda o'sha roomni konsolga chiqaradi. Xo'p, biz o'sha permanentda oldin name, surname, work, salaryni chiqarib, keyin roomni konsolga chiqarishimiz kerak-da. U ancha name, surname, hokazo o'zgaruvchilar bizda employee'da joylashgan. Employee'ni o'zida joylashtiribdi. Demak, birinchi navbatda nima qilamiz? Employee klassiga boramiz va employee klassida o'sha toStringga generatsiya qilamiz. Xo'p, qana bitta generation? toString mana bu. Uzr, ko'rmay qolgan chota. E mana bizda turibdi, mana shu toString turibdi. Va o'sha toStringni endi ma'muriy ichidan chaqirib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni hozir endi to'g'ri yo'l bo'lmaydi, lekin to'g'ri deb ketaveramiz, bo'ladimi? Xo'p, sizga savol, qanday qilib men shu permanent employee'ni otasi bo'lgan employee klassidagi toString metodini chaqirsam bo'ladi? Savol sizga. Pauza qo'yib turib o'ylanib, keyin javob bering. Xo'p, o'ylamanki pauza qo'ydingiz, lekin menimcha 98% student просто так ko'rib ketadi, pauzaga hech kim qo'ymaydi. Demak, super yordamida super toString deb qo'yamiz, bo'ladimi? Super toString deb o'sha mana shu klassning otasi bo'lgan employee klassining toString metodini chaqiramiz. Endi nimani yozmasak bo'ladimi? Superni o'zini yozib qo'ysak bo'lmas ekan, majbur yozishimiz kerak ekan. Eng hokazo mana shunga yozishimiz kerak. Endi hozir bitta ishlatib ko'rsak, biz hozir permanentlar konsolga chiqarish jarayonida, xo'p, mana bizda 3 ta permanent bormi? Bo'ldi, maslaga tushuntirib beraman. Nima uchun mana bu yerda employee chiqqanini hozir tushuntirib beraman. Demak, xo'p, Valiyev toStringda hammasi chiqdi. Nima uchun Valiyevda chiqdi? Men tushunmay qoldim. Room bor edi bizda. Xo'p, main dedi.
Vali Valiyev qayerdan çıxdı? Ahmad Ahmadov, Vali Valiyev, Ali Aliyev. İkide permanent işimiz bu arada. Dərini tustringa müraciət qıldıq. Maaşı qiymətlər geldi. Otasının permanent employee. Permanent employee qana? Mən bir yazım. Həsətdən bismillah edib işe çürüb görəlik. Buladı mı? Hop, yaxşı. Yaxşı, yaxşı. Hop, hop, hop. Aha, ming bor o'zi, mabtaman qop ketibdi-ku. Tushundingizlar, men hayron, ne chiqyapti ism bilan familiya? Permanent degan yozuv qatta turibdi, permanent employee degan yozuv chiqmayapti-ku, deyman. Ma'murlar biz mabda yozib qo'ygan ekanmiz, esda yo'q. Ani, shuna qilgan bo'lsangiz, juda xato yo'l dedim-ku, o'sha bilan qop ketgan ekan. Yaxshi, endi mana konsolga chiqardik. Hop, hozir fokusni mana ikkalasiga qaratamiz. Mana bu yerda nima uchun employee da bu narsa bo'lganligini sizlarga tushuntirib beraman, bir pastdan keyin. O birinchi navbatda mana biz permanentlarni konsolga chiqardik va u demak o'sha permanent klassini konstruktor toStringga murojaat qildi. Mana mana bu joyda polni o'sha toStringga keldi va uni ichida biz mana bu yerda superni chaqirib qo'yibmiz, ya'ni employee deb chaqirganmiz. Mana shu klass bizda mana mana shuga olib kelsa mana ko'rinyapti. Mana bu yerda employee jingalak qog'oz ochilgan, mana bu yerda jingalak qog'oz yopilgan. Mana mana shu joy bizda mana bu super toshga toStringdan kelyapti. Ya'ni employee'ning shu shu toStringga murojaat qilinyapti va o'sha employee toStringga mana shu yerga olib kelindi va plus qo'yilib, mana bu yerda room deb xulosa shu joyga chiqdi. Agar mana bu yerda hozir bunday qo'yib yuborsak, qaytadan ishga tushsak, mana bu joydan o'sha bitta probelchasi bilan chiqadi. Mana bitta probelchasi bilan chiqdi. Ko'rdingizmi? Ya'ni employee shu konstruktorga xulosa o'sha toStringga murojaat qilib, u yerdagi ma'lumotni chiqarib, ya'ni qo'shib, unga roomni qo'shib, xulosa mana shu ko'rinishda olib, return qildik va mana shuni biz konsolga chiqarib qo'ydik. Va permanentda endi hozircha bu to'g'ri holat emas, ammo shu ishlaydigan bitta variantlardan bittasi, tushundingiz-a? Demak, keyingi nimalarda faqatgina employee o'zi konsolga chiqdi. Ya'ni keyingi degan paytimizda bizda ikkita seasonal bor edi. Mana shu ikkita bizda seasonaldagi klasslarimizni konsolga chiqargan paytimiz bularning toString metodiga murojaat qilindi. Seasonalni hozir toString metodiga borsak, u override qilinmagan. Ya'ni hech qanday qiymat yozilmagan. Demak, seasonalni toStringga metodiga murojaat qilindi. Ya'ni men keyinroq shu joyni chizib turar qilib tushuntirib beray sizlarga. Bilasizmi, men mabda yozib, grafiklarda chizib tushuntirishni yaxshi ko'raman. Demak, seasonal klassini toString metodiga murojaat qilindi, toString mana. Xo'p, toString metodi bu yerda override qilinmagan ekan, ya'ni seasonalda mana hech qanday toString metod yo'q. Demak, seasonalni hech qanday shu toString hech qanday yozilmaganligi uchun seasonalning otasi bo'lgan employee'ning klassiga murojaat qilindi. Ya'ni employee klassining toStringga mana bitta murojaat qilindi. Tushundingizmi? Demak, bolasida o'sha toString yo'q bo'lgani uchun, demak, otasinikiga murojaat qilamiz deb otasini toString metodiga murojaat qilindi. Ya'ni employee klassning toString metodiga murojaat qilindi. Va mana bu employee klassda biz toString metodini bu tarzda yozganligimiz uchun bizda hozir mana bu joyda o'sha nima konsolga chiqdim. Aynan mana shu konsolga chiqdi. Agar hozir buni olib tashlasam, qaranglar, mana shu narsani olib tashlaydigan bo'lsam, o'chirdimda qaytadan ishlataman. Hozir permanentda mana bu joyida mana nima chaqirildi? Otasini employee klassini toString metodiga murojaat qilindi. Undan hech qanaqa yozilmagan edi. Permanent employee klassida toString yozilmagan. Demak, employee klassida toString yozilmaganligi uchun employee'ning otasi bo'lgan objectga murojaat qilindi. Mana bu joyda object yozilmaydi, bilasizlar-a? Objectga murojaat qilindi. Shu object klassining ichida toStringda mana shu haqida yozib qo'yilgan, ya'ni klassi nomi, keyin ko'pakchasi va ya'ni mana bu ko'pakchasi va hash kodi borishi. O'shalar chiqarib qo'yilgan edi. Xo'p, va permanentda o'zida toString bor, lekin otasida o'sha toString yo'q edi. Biz mana shu super toshga toString deb chaqirgan paytimiz, xullas mana shu narsani o'zi chiqarib berdi. Zo'r. Endi qolganlarida ham xuddi o'sha ahvol bo'lyapti. Ya'ni qolganlarida hozir mana bu joyda seasonalni toString metodiga murojaat qilaman dedi. Qarasa toString yo'q ekan, u employee'nikiga bordi. Employee'dan toString override qilinmagan ekan, u borib o'sha objectga bordi. Va objectda o'sha default holatda yozib qo'yilgandek konsolga chiqdi. Va hokazo. Endi employee'dagi o'sha toString metodini ochib qo'yib bir marta ishga tushirib yuborsak, bizda hozir mana bunaqa ahvol bo'ldi. Ya'ni video emas, ya'ni seasonalni obyektini konsolga chiqarayotgan paytida toStringga murojaat qilindi. Qarasa seasonal employee'da
klassida toString yo'q ekan, employ klassini toString metodiga murojaat qilindi va nima narsa shu yerda toString metodida yozilgan bo'lsa, o'sha konsolga chiqdi. Tushundingiz-a? Endi temporarydan xuddi o'sha ahvol. Bizda hozir bitta temporary ishchimiz bor edi, mana mana shu bizda temporary ishchi va temporary employee klassida toString metod yozilmaganligi uchun, mana toString yo'q, toString metod yozilmaganligi uchun employee klassini toString metodiga murojaat qilindi. Ya'ni otasini toString metodiga murojaat qilindi va otasini toString metodida nima yozilgan bo'lsa, o'sha konsolga chiqdi. Va hokazo. Tushundingiz-a? Shu tarzda bu narsa yozib qo'yildi. Zo'r. Endi nimada permanentda biz buni o'zgartirganligimiz uchun oldin permanentdagi o'sha toStringga murojaat qilindi. Mana bu yozuvlar chiqdi va mana shu joyga employee toString metodi return qilgan narsa olib kelib qo'yildi va shu birgalikda konsolga chiqdi. Endi biz shu tarzda seasonal va temporary'larni ham o'zgartirsak bo'ladi. Ammo bu sal bizni shu o'qishga noqulay bo'ladi. Qani mana bu joyda. Biz buni shu o'zgartirishimiz kerak-da, ya'ni nima bu employee kerak emas-da, mana shu to's employee yozuvsida olib tashab name, surname, salary, work deb, keyin mana bu work, mana buni olib tashab, keyin room deb xullas o'ziniki chiqib ketsa ma'qul bo'ladi. Xo'p. Bu narsani biz toStringlarni shu ozgina yana nima otasinikini mana bu joyda sal-pal o'zgartirib, buni qilsak bo'ladi, mana olib tashab mana bu joyni. Mana bu joyni olib tashab qilib qo'ysak ham bo'laveradi. Mana, hozir ishlatib ko'rsam, hozir aytgan narsam konsolga chiqadi. Mana mana qabul bo'ldi. Mana permanentda shu narsa o'zgartirildi va shu tarzda seasonal va seasonal va temporary ham o'zgartirsam bo'ladi. Demak, siz hozir sizga vazifa bo'ladi, mana shunaqa qilib o'zgartirib chiqasiz va buni yozib bo'lganimizdan keyin endi bu javraha to'g'ri variant emas. Biz keyingi darsda xudo xohlasa bu shu ma'lumotlarni konsolga chiqarishni alohida bitta metodga chiqarib, o'sha metodda chiroyli qilib implementatsiya qilib qo'yamiz, ya'ni kodlarni yozib qo'yamiz. Demak, hozircha sizga vazifa seasonal va temporary employee'larni toStringlarni shunday qilingki, bizda mana bunga o'xshash narsa chiqsin. Ya'ni qiymatlar shunaqa bo'lib, chiroyli bo'lib chiqsin. Mana bu yerda, demak, seasonal da seasonal, temporary da temporary deb yozilgan bo'lishi kerak. Va hokazo. Demak, keyingi darsda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling va har doimgidek don't be silly and develop your brain.